Ular tarixdagi eng sirli odamlar. Inson sirli bo'lishi uchun niqobda yurishi shart emas. Siz bilan bir samolyotda uchayotgan yo'lovchi yoki o'limi 70 yildan ortiq vaqtdan beri fosh etilmagan eng oddiy ko'rinishdagi odam ham yetarlicha jumboqli bo'lishi mumkin. Bizda shov-shuvli voqea bor. Bugun tarixdagi eng sirli deb atalishi mumkin bo'lgan shunday insonlar haqida hikoya qilamiz. Samertollik kimsam? 1948-yilning 1-dekabrida Avstraliyaning Adelaide shahridagi Samerton sohilida noma'lum erkakning jasadi topildi. Kriminolog va boshqa ekspertlar jasadni o'rganishni boshlaganida erkakning shaxsi haqida tayinli to'xtamga kelishning deyarli imkoni yo'qligi, kiyimidagi barcha yorliqlar uzib tashlanganini aniqlashdi. Yonida hech qanday hujjat ham, hamyon ham yo'q. Soqoli toza olingan. Hatto tish orqali ham identifikatsiya qilish mumkin emasdi. Samertollik deb taxmin qilingan bu erkakning yonida tamaki, bir quti gugurt, bir quti saqich, taroq, avtobus chiptasi va poyezd chiptasi bo'lgan. Shifokorlar o'lim sababini bilishmadi. Kriminologlar esa marhumning shaxsini aniqlay olishmadi, chunki bitta ham belgi qoldirilmagan. Patologoanatom o'lim tabiiy sabablarga ko'ra yuz bergan bo'lishi mumkin emas degan xulosaga kelishdi. Zaharlanish oqibatida vafot etgan degan taxminni ilgari surishdi. Ammo samertollik kimsaning tanasida zaharli moddalar ham topilmadi. Surishtiruv ishlari boshi berk ko'chaga kirib qoldi. Biroz vaqt o'tgach, yana bir jumboq paydo bo'ldi. Samertollik odamning yonidan yirtilgan kitob varag'ida "Tamam shud" degan yozuvni topishdi. Buni qarangki, kitob Umar Hayyom she'riy to'plamining juda nodir nashri bo'lib chiqdi. Qog'ozda "tugadi" yoki "tamom bo'lding" deb tarjima qilinishi mumkin bo'lgan ikkita so'z "tamom shud" deb yozilgan. Bu esa tergovni yanada murakkablashtirdi. Ular 70 yildan ko'proq vaqt davomida samertollik odamning shaxsini aniqlashga harakat qilishdi. Ammo hech kim muvaffaqiyatga erisha olmadi. Bu holat Avstraliya tarixidagi eng sirli jumboqlardan biri hisoblanadi. Dan Cooper 1971-yilning 24-noyabrida Dan Cooper nomiga chipta sotib olgan erkak Portlanddan Seattle'ga uchayotgan samolyotga o'tirdi. Uning qo'lida qora portfel bor edi. Parvozdan 8 daqiqa o'tgach, Cooper styuardessaga portfelida bomba borligini ma'lum qiladi. Cooperning yoniga o'tirgan styuardessa portfelni ochishni so'raganida chindan ham jinoyatchining haqligiga amin bo'ladi. Cooper pul evaziga samolyotni garovga olishni aytib, belgi qo'yilmagan $20 qiymatli kupyuralardan iborat jami $200,000, ikkita parashyut to'plami hamda Seattleda yonilg'i quyib olishlarini talab qiladi. Styuardessa xabarni uchuvchilarga, keyin esa rasmiylarga yetkazdi. Natijada yonilg'i quyish uchun Seattle'ga qo'nishadi. Cooper avvaliga snayperlar uning shaxsini aniqlay olmasligi uchun salondagi chiroqlarni o'chirishni so'raydi. Cooperning talablari qanoatlantiriladi. Unga parashyut va pul beriladi. Jinoyatchi bortda faqat styuardessa, bort kuzatuvchilari hamda uchuvchilarni qoldirib, qolgan barcha yo'lovchilarni tushirib yuboradi. Shundan so'ng samolyot yana havoga ko'tariladi. Parvoz davom ettirilayotganidan so'ng taxminan 40 daqiqa o'tgach, Cooper bortdagi barcha a'zolarni uchuvchilar kabinasiga kirishni buyurib, o'zi favqulodda holatlar eshigini ochadi va parashyut hamda pullari bilan birga Washington shtati ustida sakraydi. Unga keyin nima bo'lgani noma'lum. Ko'p sonli guvohlar yuzining taxminiy chizmasi va huquqni muhofaza qilish idorasi xodimlarining sa'y-harakatlariga qaramay, Dan Cooper deyarli 50 yil o'tib ham topilmadi. 1980-yilda Washington shtatidagi Kolumbiya daryosidan ranglari o'chgan va yirtilgan $20 qog'oz pullar topilgan. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, bular 71-yilda Cooperga berilgan pullar bo'lib chiqdi. Bu topilma Cooperni samolyotdan sakraganda daryoga qo'nishi oqibatida suvda g'arq bo'lgan deb hisoblashga asos edi. Ammo jasad yoki boshqa dalillar topilmadi. Cooper hamon tarixdagi eng sirli odamlardan biri bo'lib qolmoqda. Istalgan amerikalikdan Qo'shma Shtatlardagi 20-asrning eng sirli voqeasi haqida so'ralganda, ehtimol John Kennedy'ning o'ldirilishi deya javob berishadi.
Darhaqiqat 1963-yilda sodir bo'lgan bu dahshatli voqea nafaqat AQShda, balki butun insoniyat tarixida eng sirli voqealardan biriga aylandi. Qotillikni haqiqatdan ham Harvey Oswald sodir etgani yoki bu qotillikka maxsus xizmatning aloqadorligi aniq emas. Mana yana bir g'alati jumboq. Amerika Qo'shma Shtatlarining 35-prezidenti Dallasda kortejda o'tayotganida sodir bo'lgan halokatli voqea vaqtida olingan ba'zi fotosuratlarda ko'rinish bergan Buvijon xonim taxallusi bilan tanilgan ayol. Ustida doim yoping'ich ro'mol tashlab olgani uchun ham u Buvijon xonim laqabini olgan. Fotosuratlardan birida Buvijon xonim harakatlanayotgan kortej oldida qo'lida kamera ushlab turgani ko'rinadi. Ko'pchilik ayolning nafaqat kortej o'tishini, balki o'q uzilgan lahzani boz ustiga boshqa burchakdan suratga olishga muvaffaq bo'lganini gapirishadi. FBR Buvijon xonimni topishga yoki hech bo'lmaganda uning shaxsini aniqlashga harakat qilgan, ammo negadir topa olmagan. Lekin Buvijon xonimning o'zi ularga aloqaga chiqib, barcha ma'lumotlarni yetkazgani, maxfiy xizmat xodimlari esa bu haqda hech kimga gapirmasligini qat'iy tayinlashganini taxmin qilinadi. Ammo bu taxmin xolos. O'sha ayolning kimligi va Kennedy bilan sodir bo'lgan mudhish voqeada qanday rol o'ynagani hozircha noma'lum. Siz nima deb o'ylaysiz? Chindan ham qiziqarli voqeani suratga olishga muvaffaq bo'lganmi? Ushbu voqeadan so'ng nega u tom ma'noda g'oyib bo'ldi? Fikringizni izohlarda qoldiring va bizni kuzatishda davom eting. Video taqdimotimiz davomida siz Germaniyadan topilgan g'ayrioddiy bola bilan tanishasiz. Tarixdagi eng sirli ayg'oqchi, shuningdek yirik korporatsiyalarni ochiqchasiga masxaralagan noma'lum odamlar guruhi haqida bilib olasiz. Kaspar Hauser 1828-yilning 26-mayida Germaniyaning Nuremberg shahri ko'chalaridan birida g'alati bir yigitchani uchratishdi. U o'zini tanishtira olmagan, barcha savollarga bilmayman deb javob bergan. Faqatgina otasi kabi otliq askar bo'lmoqchi ekanini aytgan. Topilgan yigitchani politsiya mahkamasiga olib borishganida u Kaspar Hauser deya ismi sharafini yoza olgan. Qo'shimcha ma'lumotlar olishning iloji bo'lmagan. Kasparni tintuv qilish chog'ida yonida ikkita xat solingan konvert chiqqan. Birinchisi bolaning vasiy tomonidan yozilgan. Xatda aytilishicha, Hauser 1812-yilda noma'lum ayol tomonidan uning qaramog'iga topshirilgan va shundan beri bola yerto'lada saqlangan. Umri davomida bir qadam ham uydan tashqariga chiqmagan. Noma'lum erkak Kaspar otliq askar bo'lishni orzu qilishini ma'lum qilgan. Ikkinchi xatni Kasparning onasi o'g'li bilan xayrlashishdan oldin yozgan. Ayol bolaning otasi vafot etgani, o'zi nochor yashashi, farzandini voyaga yetkaza olmasligini bildirgan. U bo'lajak vasiyga bolani tarbiyalashini, 17 yoshga to'lganda otasi xizmat qilgan 6-otliq askarlar qo'shiniga yuborishni iltimos qilgan. Hauserning uzoq muddat qamoqda o'tirishi ba'zi jihatlarga oydinlik kiritdi. Yigit qora non hamda suvdan tashqari hech narsa yemagan va ichmagan. Barcha hayvonlarni ot deb tasavvur qilgan. Ehtimol ot Kasparning yagona o'yinchog'i bo'lgan. Dunyoda faqat o'g'il bolalar yashaydi deb o'ylagan. Ammo o'smir juda tez rivojlangan, yangi til va ko'nikmalarni o'zlashtirgan. Vasiylar bir necha marta o'zgargan, har biri yosh o'gay bolaning tarbiyasiga mas'uliyat bilan yondashdi. Afsuski, Hauser haqida boshqa hech narsa aniqlab bo'lmadi. 1833-yilda u noma'lum odamning hujumi natijasida vafot etgan. Hatto zamonaviy olimlar Kasparning DNKsini o'rganib chiqib, yigitchaning aslida kimligini, buning ustiga ota-onasining shaxsiga aniqlik kiritishga erisha olishmadi. 355-josus 355-josus tarixdagi eng sirli va g'ayrioddiy ayg'oqchilardan biri. G'ayrioddiyligi shundaki, 355-josus ayg'oqchi qizdir. Ayg'oqchi 18-asrning oxirida inqilobiy urush davrida AQShning bo'lajak birinchi prezidenti George Washington uchun ishlagan. 355-josus o'sha paytdagi 13 ta mustamlaka bilan urushayotgan Britaniya qo'shini haqida muhim ma'lumotlarni yetkazib turgan. John Andre ismli Britaniya razvedka rahbari tez-tez New Yorkka tashrif buyurgan. Bazmlarda ishtirok etib, spirtli ichimliklardan yaxshigina sarxush bo'lgan.
Oddiy qiz kabi kelgan 355-josus bundan unumli foydalangan. Inglizlarning qo'poruvchilik va pistirma taktikasi bo'yicha rejalarini Andredan bilib olgan. Tarixchilarning fikricha, 355-josus Amerikaning mustaqillik urushidagi g'alabasiga ulkan hissa qo'shgan. Ularning ta'kidlashicha, shu qiz tufayli amerikalik general Benedict Arnoldning o'z vataniga xiyonati fosh etilgan. Shuningdek, fransuz marshali Rochambeauning qo'shini qutqarilgan. Afsuski, 355-josusning aslida kim ekani ma'lum emas. Uning shaxsi aniqlanmagan, tarjimai holi juda noaniq bo'lib qolmoqda. Ba'zi taxminlarga ko'ra, qiz inglizlar tomonidan 1780-yilda hibsga olingan va keyinroq tutqunlikda vafot etgan. Ammo bu ma'lumotlarni ishonchli deb bo'lmaydi. 21 qiyofali monster. 1984-yilning may oyida Yaponiyaning Ezaki Gliso nomli oziq-ovqat korporatsiyasi muammoga duch keldi. Uning prezidenti Katsuhisa Ezaki katta miqdordagi pul evaziga o'z uyidan o'g'irlab ketilgan va oz muddat tashlandiq omborda saqlangan. Ammo u qochishga muvaffaq bo'lgan. Biroz vaqt o'tgach, kompaniya nomiga mahsulotlar kaliy sianidi bilan zaharlanganligi haqida xat kelgan. Oziq-ovqat omborlari va do'konlardan barcha mahsulotlar zudlik bilan qaytarib olinmasa, qurbonlar bo'lishi ma'lum qilingan. Kompaniya $21 million ziyon ko'rdi. 450 kishi ishsiz qoldi. Xat 21 qiyofali monster laqabini olgan noma'lum guruh vakillaridan edi. Ular yashirin manzillardan politsiyaga haqoratomuz maktublar jo'natishgan. Hatto tahqirona maslahatlar ham berishgan. Navbatdagi xabarda ular Ezaki Glikoni kechirgani bildirilgan. Ularga nisbatan ta'qib to'xtadi, ammo boshqalarga bas qilishmadi. Yirik korporatsiya bilan sichqon mushuk o'yiniga kifoyalanmay, 21 qiyofali monster boshqa oziq-ovqat kompaniyalariga hujumga o'tadi. Bir guruh odamlar xuddi shu ssenariy bo'yicha, ya'ni mahsulotlarni zaharlash bilan tahdid etishadi. To'g'ri, bu gal monsterlar pul talab qila boshlashdi. Muvaffaqiyatli pul ayirboshlash operatsiyasi davomida politsiya xodimi jinoyatchilardan birini qo'lga olishga deyarli ulguradi. Biroq jinoyatchi qochishga erishadi. Siz kimni eng sirli deb hisoblaysiz? Buni izohlaringizda yozib qoldiring. Ma'lumotlarimiz sizni qiziqtirgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'ling. Expert Media ilovasini yuklab olishni ham unutmang. U yerda YouTube qoidalariga mos kelmagan va bu yerda namoyish qilinishi mumkin bo'lmagan g'ayrioddiy va juda dahshatli videolarni joylaymiz. Ularning barchasi juda qiziqarli. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.